Bassline drop. Hammaga assalomu alaykum, akalar, ukalar, jigarlar. Sizlar bilan birgalikda Gamesda balans ko'taramiz. Akalar, уже pul нормальный, akalar. 12 million pul bor. Xo'p, go, jigarlar. Maqsad 50 million, akalar. Xo'p, Padettinatdan ketdi, akalar. 196 mingdan 3 marta ko'p ko'ramiz. Voy, блядь, sal ko'p 96 mingdan bosaveramiz. 3 marta. Ketdi, akalar. 1 2 3. Endi ozga 3 marta. 1 2 3. Endi 7 ga 3 marta. 1 2 3, akalar. Chiqdi, yana 3 marta. 1 2 3. Endi ozga 3 marta. 1 2 3. Ko'tarib больше yuramiz. 1 yaxshi bittada o'xshadi. Endi 384 ming turishida 7 ga bitta bosamiz. 1. Voy, akalar, yomon yonyapti o'zi ham. Endi bitta ko'tarib больше ga bitta bosamiz. Voy, chala. Bitta. 3 marta 7 tushdi. Охуеть, блядь. Yaxshi, 20 million balans bor. Chiqamiz bu o'yindan ham. Hop. Ozgina ozgina balans ko'tarib, qochib qochib ketaveramiz, akalar. Так, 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 так. Qaysi o'yinga kirsak bo'ladi? Ketdim mana bu o'yinga. Balansni 500 ming qo'yib olamiz bu o'yinni. 850 ming yutuq, omadsizlik, yana omadsizlik, 850 ming yana omadsizlik. Qachon omadimiz keladi bizani degan gapki, 2 million choqqilatib berib yubordi. 850 ming yana, 1,5 million yana. Omadsizlik, yana omadsizlik. Блядь, пиздец. Ko'p omad yetishmayapti, akalar. Hop, shu joyiga bundoq qilib yuborsak, 1 million 200 lik joyidan bosib yuborsak. Biri 3 koeffitsient, endi u koeffitsient emasda, akalar, to'g'risini aytganda bu. Rostdan ham koeffitsient emas. 23 million balans. Нормальный, akalar. Xo'p, ketdi, mana bu o'yinni ham bosib ko'ramiz. Xo'p. Balansni 500 mingdan qilib olamiz. Yo'q, ketdi. Mana buni bosamiz. Yo'q. Ну mayli. Yana bitta aylantirib o'rta yana. Ну, блядь. Yana bitta o'rtaga harakat qilib ko'ramiz hozir. Uchinchisi o'rta. Yo'q. Ikkita sharikalik qilamiz deb balans ko'paytiramiz. 1 million 700, 1 million 400 tiksa bo'lar ekan. 1 million 400. 3 marta ushlaymiz mana shu 2, 3 marta. Oxirgisi yaxshi выигрыш. Bo'ladi, нормальный, akalar, ketdi bo'lmasa. Birinchi qator нормальный. Zo'r, чёткий. Uchinchisini ham ushlaymiz hozir. O'rta. Нормальный. Zo'r, akalar. Выигрыш 23 million. Yana bitta ushlaylik. Чисто 24 million qilib ketaylik. Voy, блядь, пиздец. Oxirgi qator yaxshi. Yana bitta ushlash kerak. Yana ikkita ushlash kerak deyman dejala. O'rta. Нормальный. Чёткий. Короче, bitta sharlikdan bitta riskovать bu yog'i, akalar. Omadga ishonib o'rtani bosamiz. Omadiga yana bitta o'rtani bosamiz hozir. Bitta riskovать yo'q. Chiqamiz, akalar, bu o'yindan salgina minusga tiqdi bu o'yin. Xo'p. Qaysi o'yinni bossak bo'lar ekan? Так, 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 так. Yaxshi занос beradigan o'yinlardan 21 da o'ynaymiz. 1 million 400 ketdi bo'lmasa. Yana bitta bosamiz. 20 stop, akalar. G'alaba. 20, voy, бля. Пиздец, g'alaba. Uchinchisi, akalar. Bitta bosaylik, 20. G'alaba okili. 3 marta 25 million balans bormi? Bor. Xo'p. Endi bizga qaysi o'yin kerak bo'ladi? Endi bizga scratch card kerak bo'ladi, akalar. 384 mingdan 2 million 300 bittada. Чётко beryapti. 1 million 500 yaxshi. Xo'p. 10 koeffitsient 3 million 800, блядь. Это пиздец, jigarlar. Ну, блядь, пиздец berib tashladi o'zi ham. Endi chiqish kerak, akalar, bundan chiqib ketish kerak. 17 million bilan kiruvdik, 30 million balans bor. Xo'p. Ketdi, bo'lmasa mana shu o'yinga ham kirib olamiz. 500 mingdan boshladi bo'lmasa. Так. Bitta mana o'rtaga X larni tashlasa edi, пиздец bo'lardi, tejalar. O'rtaga ikkita X tushib berishi kerak, подряд iga o'ynardik keyin. 4x bilan 5x tushib bersa edi o'rtaga, пиздец zo'r ish bo'lardi. Так. Hozircha yaxshi ketmayapti, akalar, bu minusga tiqyapti. Так. Jon kuydirmasang jonona qayerda degan, akalar. Keyin bitta narsani aytib o'tay, akalar. YouTube kanaliga profilimga kirsanglar, Telegram kanali bor, jigarlar, bemalol Telegram kanaliga o'tib olib, biza bilan prognozlar, ekspress, kuponlarni bolalar bilan gaplashib tikishinglar mumkin, gruppaga o'tib olsanglar. Hammaga omad, akalar. Gap bilan bo'lib, akalar, уже 38 millionga ham chiqib qo'yibmiz, jigarlar. O'rtalik ikkitalik bitta tushib bersa edi, mana shuni kutyapman-da. Xo'p. 36 million balans bor. Так, akalar. Xo'p. Чё-то uncha yaxshi bermayapti. Mana shu narsalarni kutib o'tiruvdim men. Yo, normalniy narsa tushib bergan. Voy, бля, yaxshiroq narsa tushib bermadi, tejalar. Nu mayli, 10 million 300 ming so'm g'alaba. Так, chiqamiz. 43 million pul bor, akalar, 43 million. Normalniy ko'targanmiz, akalar. Так. Endi biza nima qilamiz? Qaysi o'yinga kirsa yaxshi beradi? Hozir o'ylayapman, jigarlar. Так. Endi mana Fruits Blast kirib olamiz, akalar. 768 mingdan bosamiz, xo'p, uzun. Limon. Uzun. 3x bor, akalar. 3x bor. Voy, блядь. Ya bitta o'ynaymiz. Xo'p. Uzun o'ynaydimi? Ikki x. Так. Xo'p, akalar, shu joyga video stop bo'lib qoluvdi, yana o'ynaymiz, a. Так. 46 million balans bor, akalar. Так. Уже chopishni boshladi, jigarlar, sekingina chiqamiz, a. Balans 46 million 600 ming so'm, akalar. Normalniy. Xo'p, endi paditni kirib olib, kattaroq выигрыш qilamiz, jigarlar. 7 ga uraveramiz endi. 700 dan. Bitta tushib bersa portlatib yuboradi o'zi ham. Давай, bitta. Vo, uni yaxshi 43 million qayt. Normalniy 50 million. Zo'r. G'alaba чётко, jigarlar. 50 million выигрыш, jigarlar. 17 milliondan. Akalar, profilimni ustiga bosib Telegram kanaliga заявка tashlab qo'yamiz, akalar. O'tayotgan stavkalarni ko'rib turibsizlar, yaxshi prognozlar Telegram kanaliga tashlab boriladi, akalar. Vaqt ketkazmasdan o'tib olish kerak, akalar. Game strategiya hammasi tashlab boriladi kanaliga. Ketdi bo'lmasa, davom etamiz, jigarlar. Xo'p. Sizlar bilan birgalikda endi qaysi o'yinni bossak bo'ladi? Endi ham pokerga kiramiz, jigarlar. Xo'p, akalar, ketdi bo'lmasa. 330 mingdan bosamiz. 1x, yana 1x, yana 1. Tak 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 tak. Ko'tarib olamiz balansni. Chota neto umuman o'ynamayapti. Xo'p, akalar ukalar, telefon yana anaqa bo'lib qoldi boshidan. Xo'p, akalar ukalar, pauza bo'lib qoldi, bosh ketaveramiz. Xo'p, umuman bermayapti chota. Ko'tarib olamiz 660 mingdan. Yana 1x. Bilat 5x нормальный. Xo'p. Ko'taramiz yana 1 million 70 ming so'm. Yana 1x chala pizdes. 50x larni berib yuborsa uchun bir kayf qilsa. Yana 1x, yana bir o'z ko'rarkan bir beraverib. Yana bir, yana bir, bilat. Yana 1x pizdes. 5x yana. 10x bilat pizdes. Давай bilat. O'ynash kerak. Yaxshiroq berish kerak. Tak. Bilat 50 milliondan 37 million qoldi. Tak, 5x yana. 1x. Bilat 10x berib yubordi hozir, tez bosib yubordim akalar. Tak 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 tak. Давай, yana bitta 10 bo'lsa, voy bля, yana 10 berib yubordi. Молодец. 1x yana. Endi keldida, bu endi ochiladi hozir. Bitta pulni ko'paytirib olamiz. 1 million 400. Блядь, pizdes, sikib tashlayapti endi oxirida. Yana 1x berdi, bir 50x berib yuborsa edi. Mana shu 50x qoldi. Yana 10x akalar. 5x. Xo'p. Yana 1x berdi akalar. 5x yana. Yana 5x. Yana 1x. Bundan chiqamiz akalar, bir 60 million qilib chiqish kerak bundan bir amallab. Yana короче 57 million akalar chiqamiz. Foydaga chiqqanmiz mana shunda ham, balans borligi uchun unda ham. Tak, akalar, ketdi. Son Egipt o'yinini o'ynaymiz. Kazinodagi Games versiyasi akalar, 122 mingdan qilib olib. Ну, блядь, yana bitta tushganda 6 ta bilan ketardik. Tak, akalar, yaxshi. Hozircha balans normalniy уже. Foydalanamiz. 17 million bilan 50 60 million qildi u pashti, u oqonmiz hozircha. Ko'ramiz hozir. Akalar, mana ushadik. Tak. Ketdi u bo'lmasa, bitta minor tushib bersa edi, majormi? Minor yoki major tushib berishi kerak. Bilat ushamayapti-yu, mini bo'lsa ham ushamayapti umuman. Faqat pullarni o'zini ushlayapti, bilat. Давай, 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 давай. Suka. Bitta ushlab bersa, пиздец bo'lardi. А то, ну, ushlamaydim deyman bittaniyam. Yo'q, ushlamadi, akalar. Major bo'lganda portlab ketardi, а то. 3 700 000 berdi bu ham. Xo'p, davom etamiz, akalar. 5 ta 5 ta tushib beryapti ham. 6 ta tushsa ushaladi-da, quyoshchadan 6 ta tushib bersa мощный bo'lardi. Ya, блядь, 5 ta tushyapti, пиздец. Kuzatamiz, akalar. Balansda o'zi нормальный pul bor o'zi ham. Hop, 4 ta tushibdi o'zi ham, блядь, пиздец. Блядь, yana 5 ta tushyapti. Ну, 1 200 000 beraveryapti anaqa ham. Liniyani o'zi. Tak. Bitta minorlar bilan tushib bersa, portlatib. Xo'p, akalar, ko'taramiz balansni. Bu bo'lmaydi. 469 ming, почти 500 ming bilan aylantiryapmiz, jigarlar, har bitta anaqani. Sizlar bunaqa risk qilmanglar, akalar, balans ko'pligi uchun ham shunaqa summada aylantiryapman, akalar, bu riskavat baribir ham. Ko'rib turganinglardek tushishi bir problema buni. Lekin bir bersa, akalar, yondirib beradi o'zi ham. Bonusli APKlar Telegram kanaliga bo'ladi, akalar. Bemalol o'tib olib, skachat qilib bonusli APKlarni sizlar ham нормальный выигрыш yutishinglar mumkin, akalar. O'yinga qayta olamiz, akalar, чё-то bermayapti. Так. 8 talik oddiy free spin. Tekin bo'ladi aylantirishi. Juda oddiy narsa. Bu sal-pal выигрыш ham berar ekan, ko'ramiz. Bitta tushib bermaydimi? Bir dona. Tushdi, akalar. Так, ko'ramiz endi. Xo'p. Блядь, bitta ushagan minormi? Majormi? Voy, блядь, пиздец. Voy, ushadi, пиздец. Major bo'lsa edi mana shu, mini bo'lmasin, nima bo'lsa ham. Voy, ikkita ushadi, пиздец. Ha, endi tushmasa kerak. Bitta tushib bersa shans bo'lardi, mayli. Minor, блядь, 50x mini. Ko'ramiz necha pul bera olar ekan. Voy, блядь, пиздец, portlab ketdi, akalar. 48 million. Пиздец, нахуй jala. Voy, ikkita tushib bermaydimi? Voy, блядь. Voy, mana bu 80 million выигрыш. Пиздец, блядь, 80 million, 120 million balans bo'lib ketyapti, блядь. Ахуеть. Так, akalar, qaranglar, shu joyda stop qilamiz, jigarlar. Hammalarimiz Telegram kanaliga kutib qolamiz. Profilimga o'tib bemalol Telegram kanaliga заявка tashlaysizlar. Keyin bugun 20 millionni розыгрыш qilamizmi deyman, akalar.